Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu dasturimizda qovoqda va buyrakdagi toshlarni davolash usullarini sizlarga taqdim etamiz. Bu yerda buyrakka xos, shuningdek buyrak va qovoq toshlari uchun umumiy bo'lgan davolash choralarini aytamiz. So'ng qovoq toshiga ayrim bob bag'ishlab, uning ayrim maxsus ilojlarini aytamiz. Toshlarni davolashda tabiblarning kuzatgan maqsadlari toshning moddasini kesish, uning sababini to'xtatish va tuzatish bilan toshning tug'ilishiga to'sqinlik qilish. Keyin toshni maydalash, sindirish va qo'porish. Bog'lanib turgan yeridan ajratadigan dorilar bilan ayirish. So'ng yumshoqlik va astalik bilan chiqarishdir. Bu siydiruvchi dorilar bilan yoki tashqaridan yordam berish orqali tugallanadi. So'ng bularning ketidan kelib chiqadigan og'riqlarni to'xtatish va bunda albatta paydo bo'ladigan yaralarni tuzatish choralari ko'riladi. Ba'zi tabiblar buyrak toshini biqindan va orqa tomondan yorib chiqarishga harakat qiladilar. Bu juda xatarli bo'lib, aqli yo'q kishining ishidir. Toshning moddasini to'xtatishga kelsak, bunda avval quyidagicha hozirliklar qilinadi. Badanni bo'shatish uchun yoki ich suriladi yoki qustiriladi. Xalis ovqatlardan va loyqa suv ichimliklardan parhez qildiriladi. So'ngra yeyiladigan taomlarning mo'tadil mijozi tanlanadi. Medani kuchaytiriladi. Hazmini yaxshilanadi. Bo'sh qoringa mo'tadil badan tarbiya qildiriladi. Belni qattiq bog'langan holda uqalanadi. G'aliz xiltlar axlat tomonga moyil bo'lsin. Axlat buyrakni siqmasin va uning yo'llarini bo'g'ib to'smasin uchun ichini yumshatiladi. Bunda foyda qiladigan narsalardan biri qovoqni yuvadigan va siydikni haydovchi urug'lar bilan doimo siydirib turishdir. Bunda yaxshi ta'sir beradigan narsalardan no'xat suvi, kangar suvi, turp yaprog'ining suvi va turpning o'zi. Ayniqsa uning ingichka va so'limaganidir. Bir necha kun shunday davolashdan keyin kuchli siydik haydovchi dori ishlatiladi. Bolalarga kelsak, suyuq oq va suv aralashtirilgan sharob ichirish ba'zan ularda tosh tug'ilishiga to'sqinlik qiladi. Axlatni chiqarib, tabiatni yumshatadigan narsalar bilan va tarkibiga toshga qarshi ishlatiladigan dorilar kirgan mo'tadil narsalar bilan huqna qilish ham ularga foyda qiladi. Huqnada dorining quvvati yaqindan yetadi. Tosh paydo bo'lishiga to'sqinlik qiladigan choralardan biri ovqat yeb ketidan qusishdir. Buni tez-tez qo'llab turish kerak, chunki bu narsa chiqindilarni ularning buyrakka tomon harakat yo'liga zid yo'ldan haydab, buyrak tomonini tozalaydi. Hammom va vannalar ko'pincha toshni toydirishiga sabab bo'ladi. Ularning ba'zan moddalarini tananing sirtiga tortib, buyrak tomondan chetga buradi. Bu chorani ko'p qilinsa, quvvatni bo'shashtirib, buyrakning quvvatini zaiflashtiradi. Shuning uchun yumshatish va og'riqni qoldirishga hojat tushmasdan ularni ishlatilsa, buyrakni bo'shattirib, unga qo'yiladigan xiltlarni ko'proq qabul qiladigan qilib qo'yadi. Chalqancha yotib uxlash ham toshga qarshi foyda qiladigan choralardandir. Kanalimizga a'zo bo'ling va eng so'nggi siz uchun foydali bo'lgan maslahatlarga ega bo'ling. Dasturlarimiz ma'qul kelsa, like bosing. E'tiboringiz uchun rahmat.